Интимная pudra juda ham zo'r пора larni tozalab beradi, пора larni kichraytirib beradi, qora точка larni yo'qotib beradi. Lekin bitta shart bilan, qizlarim, faqatgina anaqa shu гидрофильный масло, пенка, полный увлажняющий уход, 5 этапный man sotaman, полный уход набор olib ishlatib, keyin mana bunaqa qilsanglar, juda ham zo'r natija bo'ladi. Lekin buni faqatgina ishlatsanglar, qizlarim, man yuzim sovunda yuvaman, lekin krem surmayman, SPF ham surmayman, lekin shundan olaman desanglar, qizlarim, yuzinglarga faqatgina zarar olib kelib qo'yishinglar mumkin. Lekin yuzlarni to'liq chiroyli уход qilib, SPF surib yurib, shuni olib, черный точка lardan yo'qolmoqchi bo'lsanglar, то man sizlarga sotaman birinchidan va ikkinchidan, bu narsadan effekt juda ham zo'r ko'rasizlar. Bu narsa faqatgina foyda, foyda va chiroyli juda ham yuz olib kelib beradi, chunki черный точка lardan xalos qiladi, пора lardan juda ham zo'r. Bitta ishlatganlardan keyin уже farqini sezasizlar, qizlarim. Juda ham yaxshi ko'raman man bu narsani. Bilasizlarmi, где то yarim yil oldin o'zim уход imga kiritdim и уже черный точка nimaligini unutib yubordim, qizlarim. Xullas, shunaqa. Hammasini narxini so'rasanglar, mani guruhimda ham bor va личка mga обязательно yozsanglar, tez javob beraman. Telegramdagi личка mga yozinglar обязательно.